haqni bilmagan odam bilan haqni yomon ko'rgan odamni bir biridan farqini bilib bo'lmaydi hayotda. Qachon bilsa bo'ladi? Unga haq kelgandan keyin bilinadi. Xuddiki masalan bir tilla turibdi, ichida ya'ni haligi soxta tilla emas narsalar bor ichida va tillosi bor. O'shani ajratish uchun tagiga alov yoqiladi. Haq bilan botil ajralishligi uchun Alloh subhanahu va taolo o'zini imtihonini odamlarga tashlaydi. Bu narsa payg'ambarlar orqali, payg'ambarlardan keyin ularni merosxo'rlari rabboniy olimlar orqali Alloh subhanahu va taolo o'zini hujjatini qoyim qiladi odamlarga. Mana bu hujjatlar ketma-ket kelishligi xuddi yomg'ir yoqqanga o'xshaydi. Yomg'ir yog'adi, yomg'ir yoqqan paytda ana shu paytda agarda bu odamda muammosi agar bilmaslik bo'lsa, bu narsa kelavergandan keyin, haq ravshan bo'lgandan keyin bilmaslik ketadida, keyin u o'zini samarasini albatta berish kerak. O'shandan keyin ham samara bermayaptimi? Tortishyaptimi? Talash qilyapti, tortishyapti, talash qilyapti. Bo'ldi, unda keyin u masala boshqa yoqda.